Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun 13 fevral. Hammaga xayrli kun. Xudo xohlasa, sizlarga zo'r bahoda, arzon narxda 2025-yil счёт справка Cobalt qo'yib beramiz. Style pozitsiyasi. Mashinani to'g'ri salondan kelib turibdi. 145 million so'mga beramiz. 145 million so'm naqd pul sanagan odamga 2025-yil Style Cobaltni aktsiyangizlar bo'ladi. Zo'r baho, lekin qiziquvchilar bo'lsa, kelib ko'ringlar. Qo'shko'pir avtomarketda turadi. Top toza, ishlarni ham ko'rsatib ber. To'g'ri salondan kelib turibdi. Style 2025. Hech yerinde aybi yo'q. Paket mashin, shu zavoddan ko'rib, hamma yerini detallarini tekshirtirib olganmiz. Faqatgina naqd pula 145 million so'mga qo'yildi. Kelib ko'ringlar, arzon, zo'r baho. 2025 mashin. Nomerlarni o'zlaringiz olasizlar. Kelaverasizlar, kun davomida sizlar bilan shunday zo'r videolarni ulashib boramiz. Arzon bahoda mashinalarimizni qo'yib boramiz. Rahmat.